Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari. Sizlarga Tojikistonda Regar shahridan bitta chiroyli bog'da uzumlarni ko'rsatmoqchiman. Qarang, qanaqa chiroyli bo'libdi Husaynlar. Tiniqligini qarang bularni. Mana uzumda tiniqligini qarang. Husayn uzumlar. Bugun 24-avgust. Hozirgi holati mana. Uzumlar radini qarang. Mana bu taraflar qoradag'niki deyiladi bizda. Mana bu husaynlar. Telefon uncha kachistvali bu, yaxshi telefon bo'lmaganligi uchun kamerasi uncha zo'r bera olmaydi. Agar buni ko'z bilan ko'rsangiz, вообще ham yana boshqacha bo'ladi. Mana bu qoradag'niklar. Bu aytishlaricha bu qoradamizki bo'lmagan joyi, yaxshi bo'lmagani. Bosh kattaligini qarang. Bo'lmagani shu bo'lsa bo'lgan. Qanaqa bo'lar ekan bular? Qoradamizkilar qarang. Donani kattaligini. Qancha meva bor. Mana bu yangi Xitoy uzumi, manicure finger. Bosh qarang, kattaligini. Necha kilo chiqar ekan. Rangini chiroyliligini. Abdulla aka, shuni eng katta bosh necha kilo chiqadi? Ha? 3 kilogacha. Shanbe bozor mu? Qanaqa bozor bo'lar ekan? Bozor o'tmaydi. Chiqadi-ku shu avatar bozor. Yo'q. Avatar.